Навбаттаги мавзуда біз барчамызны анчейн ойлантырышы шарт болген вазият хақыда созламақчымыз. Джари илнің 27 февраль күні Чилонзор туманыда жойлашкен Шавотландия кафесіда янғын чыққан хақыда хабар берген едік. Янғын кафеді ішлеген ва яшап келген 5 нафар инсонны хайотыге замын болген. Ичкишлер вазырлиги янғынны самарқантлик шахс қастан уйштыргені ва қолге алынгені, унге нисбатан джинаят іші қозғатылгенні малум қылгенді. Гап шундаки 36 яшли фуқаро илгари tarkibida bir necha uyushgan jinoiy guruhlar mavjud bo'lgan qurolli jinoiy uyushmani boshqarib avtoritet degan nom chiqargan. Sodir etgan jinoyatlari uchun sudlanib, jazoni o'tay boshlaydi. Jarayonda o'zi bilan bitta jazoni ijro etish muassasasida jazo muddatini o'tagan, aniqrog'i kafeni yoqib yuborgan yigit bilan tanishadi. U bilan yaqin munosabatda bo'lib, o'zidan jinoyat olamidagi qo'shtirnoq ichida avtoritet yasaydi va 26 yoshli sudlanuvchi unga o'zini bo'si sifatida qaray boshlaydi. Va qo'l ostidagi odamining moliyaviy ta'minot jihatidan tobeligidan foydalanib har qanday, shu jumladan jinoiy topshiriqlarni ham so'zsiz bajarishga tayyorlaydi. Kafe ham aynan uning buyurtmasiga asosan yoqib yuboriladi. Bugun ushbu shaxslarga nisbatan sud hukmi o'qildi. Unga ko'ra 5 nafar insonni hayotiga zomin bo'lgan ushbu shaxslar umrini qolgan qismini panjara ortida o'tkazadigan bo'ldi. 5 inson o'limining asl sababi tanishlar o'rtasidagi oddiy bir telefon oldi berdisiga borib taqalyapti. Ya'ni bir fuqaro 36 yoshli sudlanuvchiga murojaat qilib, Eddi laqabli shaxsdan 4000 AQSh dollarini bermay yurgani sabab shu pullarni undirib berishida yordam so'raydi. So'ng 36 yoshli sudlanuvchi Eddi laqabli shaxs bilan bog'lanib, pulni egasiga qaytarib berishini tayinlab, o'zining shu xizmati uchun yordam so'ragan shaxsdan oxirgi rusumdagi iPhone telefon berishini talab qiladi. Lekin qarzdor hali pullarni qaytarmaganligi sabab yordam so'ragan shaxs 36 yoshli sudlanuvchining talabini rad etadi. Bajarilmagan ish haqqi ortidan ular o'rtasida nizo vujudga kelgan. Yordam so'ragan shaxs yuqoridagi tovlamachining ta'zirini berib qo'yish maqsadida bir necha tanishlarini Chilonzor tumanida joylashgan Shavotlandiya milliy taomlar kafesi atrofiga to'plab, sudlanuvchini kafedagi ofisiga chaqiradi. Sudlanuvchi ikki tanishi bilan ofisdan qochib chiqadi va o'ch olish maqsadida uning ko'rsatma va topshiriqlariga so'zsiz itoat qiluvchi tanishi, ya'ni 26 yoshli sudlanuvchi bilan birgalikda puxta jinoiy reja tuzishgan. Yordam so'ragan shaxsga tegishli Shavotlandiya kafesini yoqib yuborish va shu yo'l bilan uni qasddan o'ldirishga kelishadilar. Kelishuvga ko'ra 26 yoshli sudlanuvchi yarim unda jinoiy rejasini amalga oshirish uchun yelim idishga solingan 5-6 litr miqdordagi benzinni olib, taksida Shavotlandiyaga boradi. Avval kafening hovlisiga benzinni sepadi. Qolganini maxsus yarim litrlik shisha idishlarga solib, kafening tez yonuvchi tomonlariga uloqtirib, voqea joyidan yashiringan. Natijada bino to'liq yonib, uning ichida uxlab yotgan 23 yoshli 2 nafar yigit, 26 yoshli 2 nafar ayol, 22 yoshli qiz sud tibbiyot ekspertizasining xulosasiga ko'ra is gazidan zaharlanish fonida tananing 100% 3-4 darajali termik kuyishi oqibatida vafot etishgan. O'ta xavfli retsidivist deb topilsin. Yengilroq jazoni umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan qoplash orqali uzil kesil umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Ne bir orzulari bor edi. Ham o'qib, institutda ham ishlab yurgan. Soat 11:30 tamom bo'ldi deradi. Shu kuni shu yerda yotib qolgan, bo'lmasa kvartira durar edi. 4-nji kurs talabasi edi. Bitiraman, opa diplomni ekkelaman deb 13 yanvarda ketgan edi. 28 fevral kuni uni jasadini olib bordilar. Yong'on dedilar. Ochmanglar dedilar. 26-si kuni 11:15 gaplashganim. Juda yetdilar. 5 kishi tiriklayni yoqib yubordilar. Bir bot qamoq jazosini bergan uchun rahmat aytaman sudyalarga, tergov uchlari. Farzandni berish qiyin. Oğlumdan göre ben buna rahmim geldim. Beş de odam. Lekin bu yan buna yoç mümkün bu gen, cayga bu gen. Bulamam, lekin bildim. Bitti hakikat bu. Süde canoblar kafenin egesi geyem, arinda atırken buranın da hüküm çıkarmadı. Lekin bir de kanun koydu bu gen, yoç ki mümkün bu gen. Beş de odam olgen buranın da namını olmuyor. Bugün Shahnoza Toshdemirova, Doniyor Usmonov, Toshkent.